Hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kuzimizlar qanaqasizlar? Oila davrasida oshga yig'amiz, Xudo xohlasa va O'zbekistonimizdan ko'rsataolmayman. Kim ro'moli yo'q, hamma ro'molda bo'ldi. Mana ochlarimiz, chiroyli ochlarimiz, rangan bodringlar bilan, mazza yeguliklari bilan, qaranglar, qanaqa chiroyli. Yo'q, olmayapman. Ochlarimiz bitta mana. Onam, ukam, kelinlarim, bolalarim, O'zbekistonimizdan qo'ymasin, o'rtoqli mana yengilladamiz. Xudo xohlasa hammangizni nasib qilsa inshaalloh. Uylarimizni ko'rsating, yangi uylarimizni. Hech kim yashamagan bunlarda. Voy, uyingizni ko'rsating deyishadi. Sekin mana endi kelamiz, mehmonlar kelishdi. Endi ikkita uyimiz bor-da, bu yerda hech kim yashamaydi. O'zimga olib qo'ydim bu uyni. Xudo xohlasa keyin bir yana yashaymiz mana. Subhanalloh, endi yangi remontdan chiqib bo'ldilar. Koridorlarimiz. Petskimiz. Xudo xohlasa shunda yaxshi to'ylar qilaylik inshaalloh. Tualetlarimiz. Güzel bo'lgan yerimiz. Vannalarimiz. Mana yangi uy bari boshqacha. Xohlasa. Bu uyda men yashayman. Koridorlar mana. Yo'q, mehmonlar bor. Hammaga shunaqa uylarda yashash nasib o'zi aylasin. Xudo xohlasa to'ylar bo'lsin. Sizlarni sevaman. Yarimiz remontlari bitta, Xudo xohlasa. Bu yerda hech kim yashamaydi, turaveradi. Xudo xohlasa amallarimiz bilan yashayman. U yoqda farqamishdi uyimda. Uylarimiz turaveradi. Kelib ketib yuraveramiz, Xudo xohlasa. Sog' bo'ling.